Yes, مصمم تايمز. چی جوین بانک نیک موسیقی یارتش اونجا جنایی اوت میشنه اونو تشکه یاردن برد دب امید کل مخته توقز الاول او شریع فور بلجم اسلامی گروه گه قشلگنده اکی ایلدن سون 18 یاشده او سوریه دکی اروشگه یول آلده siz shunchaki qo'y kabi ergashasiz. Hamma do'stlarim u yerda. Meni ham u yerga borishim kerak deb o'ylaysiz. Lekin meni o'shanda nimalar kutayotganligini aniq bilmas edim. U yerga yetib borganimning birinchi haftasida yo'q, qo'shiqlarimdan birida birinchi kun deb nomlangan qo'shig'imda kuylaganimdek kelganimdan afsuslandim. Men bu qo'shiqni tez orada ommaga taqdim etishim mumkin. Qo'shiqning so'zlari bunday edi. Birinchi kuni ular qurol bilan yurishibdi. Meni dardim cho'lg'ab oldi. Birinchi kuni hayajonga tushdim. Shunday qilib ilk kundanoq men bu yerda nima qilyapman deb o'zimdan so'ray boshladim. Do'stlarim atrofda qurol ko'tarib yurardilar. Men ularga qo'shilishni istamasdim. Bu haqda aytganimda ular menga ishonmadilar. Ular meni 7 oyga qamoqqa tashladilar. Siz biron bir janglarda qatnashganmisiz? Yo'q, chunki birinchi haftada yo'q qamoqqa olingandim. Suriyada bontik, g'arblik jurnalistlar jumladan keyinchalik o'ldirilgan amerikalik James Foley va hanuz qayerda ekanligi noma'lum britaniyalik John Cantell bilan birga bir xonada saqlangan. Men o'sha yerda James va John bilan uchrashgan edim. Olinganimdan so'ng ular bilan juda yaxshi do'st bo'lib qoldik. Va afsuski, bilasizmi, biz nima bo'lganini hammamiz ko'rdik. Ularning oilalariga hamdardlik bildiraman. Bontikning otasi uni Belgiyaga olib ketish uchun Suriyaga safar qildi. U dastlab Doishga qarshi guvohlik berdi. 3 yillik shartli qamoq jazosiga hukm qilindi. Yana qo'shimcha 44 kishiga jazo tayinlandi. Hozir ham ushbu odamlarga qarshi guvohlik berganingiz oqibatida qo'rquvdamisiz? Men eng yomon kunlarni boshdan o'tkazdim. Xo'sh, hozir nimadan qo'rqishim kerak? Men eng yomon vaqtlarni ortda qoldirdim. Shuning uchun nimadan qo'rqishim kerak? Men hozir shu yerdaman. Agar ular biron bir ish qilishni xolasalar edi, men allaqachon o'lib ketgan bo'lardim. Jo Juen o'zining Born Again nomli birinchi albumini o'zi ishlab chiqqanini aytadi va unga ikkinchi imkoniyat berilishiga umid qilmoqda. This is not the mainstream. Men asosan yalang'och xonimlar yoki katta motalar haqida so'z yuritadigan rap qo'shiqchisi emasman. Mening qo'shiqlarim o'zgacha, chunki mening o'z aytar so'zim bor, so'zda degan hikoyam bor. Bu g'ayrioddiy hikoyadir. Bugungi kunda Belgiyada odamlar sizga qanday munosabatda? Hamdardlik bormi yoki odamlar sizga o'sha paytda yosh bo'lishingizga qaramasdan Sharia for Belgiyaga qo'shilib Suriyaga ketishni tanlagan odam sifatida qaraydilarmi? Ko'p narsa jamoatchilik fikri bilan bog'liq. Shundaymi? Men shaxsan o'zim do'stlarimga yoki endi tanishgan insonlarimga hammasi o'zgacha ekanligini tushuntirishga harakat qilaman. Lekin ular amalda bu narsalar o'zgacha ekanligiga ishonmaydilar. Men ularga haqiqatni aytaman. Haqiqat esa ular o'qigan narsalardan boshqacha. Ular internetda vaqtida ma'lumot to'lib yotibdi. Nima uchun men u aytgan gapga ishonishim kerak deb o'ylaydilar. Ammo menga baribir ishonishmasin. Nima gapirishsa gapirsin. Alal oqibat bu mening hayotim. Men odamlar nima deb o'ylashlari haqida qayg'urmayman. You're 25 years old now. Hozir siz 25 yoshdasiz va orqaga qarab 18 yoshda bo'lgan o'zingizga nima deb aytgan bo'lardingiz? What the hell are you doing? Nimalar qilyapsan o'zi deb aytgan bo'lardim. Chiq u yerdan, ortga qayt va bu odamlarni ortda qoldir. Ular bilan gaplashma. Ota-onangga quloq sol. Bilasizmi, sizning boshingizni aylantirib qo'yganlari uchun ota-onangiz bu odamlardan uzoqroq bo'ldi deysa, siz ular yaxshi odamlar. Men faqat ma'ruzalarga quloq tutayapman. O'rganyapman deysiz, to'g'rimi?